Assalomu alaykum aziz obunachilar, kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun qish mavsumi uchun bodring yapamiz. Mana shunaqangi bodir bodringlarimizni boshini olib 3-4 soatga muzdek suvga solib qo'yamiz. Bizga kerak bo'ladi chesnok, bolgariskiy, xring bariklari va shibit kerak bo'ladi. Ya'ni gashnech deydi mana shunaqa. Bularni yuvib tozalab oldik. Endi esa bonkalarimizni sirlashga qo'yamiz. Suvlarimizni qozonga solib qo'yamiz. Bular qaynagunga qadar bonkalarimizni desserlab, hammasini bonkalarimizni ichiga masalliqlarimizni joylab olamiz birin-ketin. Chesnok solamiz, xring boriklarini solamiz, gashnich, gulli tomonini ham solamiz. 3-4-5 dona dumaloq murchdan ham solamiz. Bodringlarimizni yaxshilab taxlab olamiz. Bolgarisini ham soldim. Pomidor solib yopsa ham bo'ladi. Men pomidor solmadim. Men faqat pomidorni suvini solaman. Hamma bonkalarimizni xuddi shunday qilib birin-ketin joylashtirib olamiz. Men ham o'tgan yildan beri yopib o'rgandim buni. Juda ham ishi ko'proq ekan, mazza qilib yeydigan bonka bo'ladi. Juda ham mazali. Hammasini shunaqangi qilib joylashtirib olamiz. Xring bariklari nima uchun solinadi? Bu esa bodringlarni qarsillab chiqishiga yordam beradi. Albatta tayyorlab ko'rsalar bo'ladi. Agar xring bariklari bo'lmasa, uzumni barigi ham solsa ham bo'ladi. Bodringlarimizni zich qilib taxlab oldik. Shu orada suvimiz shaqillab qaynab turuvdi. Endi esa suvlarimizni sovolamiz. Banka qopqoqlarimizni ham yaxshilab bir qaynoq suvga solib, ustiga yopib qo'yamiz. Suvlarimizni, qaynoq suvlarimizni solib. Hammasiga suvni solib olgandan so'ng ustiga ko'rpacha tashlab qo'yamiz, yopib qo'yamiz, ya'ni 30-40 minutga qo'yamiz. Shu orada pomidorimizni sokimizdan chiqarib olamiz. Men sokovoy mijimalkadan chiqardim. Siz blenderda chiqarib, piyozning qopida chiqarib olsangiz ham bo'ladi. Men mijimalkada chiqardim, sok chiqaradigan. Birinchi sovigan bonkamizdagi suvlarni to'kib olamiz endi. Hammasini to'kib olamiz. Yana suv qo'yib qo'yamiz. Yana suvimiz shaqildab qaynab turishi kerak. Ikkinchi porsiyamizni sovolamiz endi. Ikkinchisini ham xuddi shunday qilib bonkalarimizga solib, yana ustiga qalinroq ko'rpacha tashlab qo'yamiz. Faqat 2 marta qilamiz buni. U ham 20 minut, 30 minut yoki undan ko'proqqa qo'ysalaringiz undan ham yaxshiroq. Shu orada sokimizni qaynatib olamiz, pomidorli sokimizni. Endi bonkalarimizga bir osh qoshiqdan tuz solib chiqamiz. Menda bodringlarim 5 kilo edi. 5 kilodan 13 litr bonka chiqdi. 13-14 litr bonka chiqdi. Pomidorimiz esa 3 kilo, 4 kilo edi. 2 kilo bolgariskiy, 5 dona chesnok ishlatdim. Dumaloq murch, xring bariklari va gashnich qo'shdim. Tabga qarab karom ham qo'shsa bo'ladi. Qaynab chiqqan sokimizni sovolamiz endi.
pomidorli sokimizni. Bu uchinchisi edi. 2 marta qaynoq suv solib ag'darib, uchinchisiga pomidorli sokimizni solib yopamiz endi. Hammasiga birin-ketin solib chiqamiz shunaqa qilib. %70% uksusdan ham foydalandim. Albatta 70% yaxshi uksusdan foydalanish kerak. Bo'lmasam otib yuborishi mumkin. Endi uksuslarimizni 1 choy qoshiqdan solib chiqamiz. 70% uksusdan foydalandim. Pomidor sokli qilib yopsa juda ham mazali bo'lar ekan. Qishda maza qilib yeydigan, soklarni ichadigan bonka bo'lar ekan. Albatta tayyorlab ko'ring, mazasi juda ham zo'r bo'lar ekan. Endi bonkalarimizni yopib olamiz. Ko'rib turganlaringizdek bonkalarimiz tayyor bo'ldi. Juda ham chiroyli chiqdi. Albatta tayyorlab ko'ring. Yoqqan bo'lsa like bosib ketishni unutmang va kanalimizga ham obuna bo'lishni unutmang. Sizlar bilan keyingi videolargacha ko'rishguncha deyman. O'zingizni ehtiyot qiling.